İçki İşleri Vazirligi Akademiyası boshlig'ining topshirig'iga asosan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi ma'rifat zalida tashkil etilgan tadbirda İçki İşleri Vazirligi Akademiyası professor o'quvchilari, Andijon viloyati İçki İşleri boshqarmasi va sohaviy xizmat rahbarlari ishtirok etdi. Unda İçki İşleri Vazirligi Akademiyasini oxirgi 3 yil davomida tamomlab, hozirda Andijon viloyati İçki İşleri boshqarmasi va uning quyi tizimlarida xizmat faoliyatini olib borayotgan xodimlar bilan suhbat o'tkazildi. Jarayonda bitiruvchilarning faoliyatida qonunchilik va xizmat intizomiga rioya qilishi, bugungi kundagi ijtimoiy vaziyatlar, yuzaga kelayotgan muammolar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar, ularning sabab va shart-sharoitlari xususida atroflicha fikr-mulohazalar bildirildi. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi akademiyasining ta'lim sifatini, xususan professor o'qituvchilarning bilim salohiyati, saf qismining kasbiy malakasi hamda bitiruvchilarning taklif tavsiyalari natijalarini umumlashtirish va tahlil qilish maqsadida bitiruvchilar o'rtasida ijtimoiy so'rovnoma o'tkazildi. Tadbir yakunida yosh xodimlarning kelgusi faoliyatlarida ham fuqarolar bilan o'zaro munosabatga kirishda turli nojo'ya xatti-harakatlarga yo'l qo'ymaslik va tizimda uzoq yillar halol va sadoqat bilan xizmat qilishlari yuzasidan tavsiya va ko'rsatmalar berildi.